yoshlar parlamenti o'zi qanday tashkilot? Hududdagi muammolarni o'rganib deputatga olib chiqadigan bir ko'prik vazifasini ham o'tayapti. Yoshlarning aynan qaysi muammolariga yechim topildi? Bugun yoshlar parlamenti faqat qog'ozdagini tuzilmaga emas, haqiqiy yoshlarni bugun bevosita 42 normativ hujjatga 2023 yil o'zida taklif tashabbuslarimiz ilgari surildi. Parlament faoliyatini siyosiy partiyalar faoliyati bilan qanday o'zaro bog'liqlik taraflari bor? Kamchiliklar ham mavjud, buni tan olamiz. Kamchiliklar ham mavjud. Yoshlar parlamentining a'zosi sifatida siz uning faoliyatidan qanchalik qoniqayapsiz? Juda ham aktual savolni qo'ydingiz.